dmehnatning mevasi shirin natijasi esa rohat va farog'atli bo'ladi agar azim qilichboyning do'rman ovulida yashovchi otaxon bog'bon to'rayevdan mehnat sizga nima berdi deb so'rasangiz ko'nglimga xotirjamlik hayotimga fayz xonadonimga ro'shnolik baxsh etdi deydi mamnuniyat bilan Darvoqi otaxon to'rayev esini tanigan kundan mehnatga oshno o'sib ulg'aydi Alloh rahmat qilsin otasi qutlimurod bobo usta hunarmand edi uning farzandlari bir biridan mehnatkash uyim joyim degan fidoi insonlar bo'lib voyaga yetishdi ayniqsa otaxon yerga bog'dorchilik sohasiga mehr qo'yganida hali maktab o'quvchisi edi o'rta maktabni a'lo baholarga tugatgan otaxon to'rayev navoiy politexnika institutining qurilish fakultetida o'qidi harbiy xizmatda bo'ldi bir necha yil navoiy shahrida yashadi oila qurdi bank xodimasi bo'lib ishlaydigan ro'zajon bilan taqdirini bog'laganidan Allohdan rozi chunki umr yo'ldoshi nafaqat unga hayotda balki har bir ishda yelkadosh bo'ldi institutni tugatib jonajon qishlog'iga qaytgan otaxon to'rayev biroz vaqt qurilish brigadasida katta usta vazifasida ishladi ko'plab qishloq xo'jalik inshootlari turar joylar qurilishida faol ishtirok etdi Kebi, Turayev, bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yillardagi bozor iqtisodiyotiga o'tish davri qiyinchiliklari barcha sohalar kabi qurilish sohasiga ham o'z ta'sirini o'tkazdi otaxon to'rayev ana shunday bir vaziyatda ish o'rni qisqartirilishi tufayli ma'lum vaqt ishsiz qoldi lekin hech tushkunlikka tushmadi vaziyatdan chiqishning birdan bir yo'li tomorqa xo'jaligini yuritish deb o'yladi umr yo'ldoshi ro'zajon eriga ko'makdosh bo'ldi o'ttiz besh sotix yerda dehqon xo'jaligini tashkil etishdi avval qiynalishdi bolalari yosh er xotin ko'p yumushlarni qo'lda bajarishdi yer ag'darib mola sudrashdi tomorqani daromad manbaiga aylantirgunlaricha tinib tinchishmadi xudoga shukr, farzandlarimiz ulg'ayishib mushkulimiz oson bo'ldi deydi otaxon aka to'rayev mamnuniyat bilan ikki o'g'ilni ulg'aytirib ikki qizni turmushga chiqardik hammalari o'zlaridan tinib tinchib ketishdi bugun otaxon aka bilan ro'zajon opaning atrofida 9 nafar nevara parvona zaylak kei toqqa quloqlari xalqqa, xalqasi tushib qoldi o'tirdi yig'lamoqqa men bobo hoji edim qizdagan nag'arachi edim qizlar o'yin tushganda men nog'orachi edim laylak keldi ilanqoch polak chaqangni olib qoch yangi toning kiyib qoch eski toning tashlab qoch bodring during during pozakiribturingganchoqda azaldan dehqonchilikka mehr qo'ygan otaxon to'rayevni bugungi kunda do'rman ovulidagina emas butun qilichboy mavzesida mohir bog'bon sifatida yaxshi bilishadi axir bog' yaratishning sir asrorlarini hamma ham bilavermaydida bu borada otaxon bog'bonga teng keladiganlar kam mana shu mana shu yerda bog' tashkil etishimizdan maqsad shu yerda bir chiroyli yo'ldosh o'rozboyev kolxozining bir Şimali darazasın elde bir yakışa bu aptırışız ne netip ki rahmetli e, her hakemimiz Recep Bey'e ki cahil cennetten basın ruhları şad olsun. şunun büyükleri bilen yani bağ bakıldık e, şimdi ben şundan bir yana şu bakıldığından beri şu ailemizi şu bağımdan tebliğ kiratımız şimdi bu teritoriyesi iki, hektardan ziyat üç hektarga yakın. Lakin şu shunalari har xil mevalar bor shuni ichida olma erik mahti e, beyiaar e, ora qatorlarni shunday qovun torvuz piyoz kartoshka yegamiz shu e, şu, shularni orqasidan daromad qilib oilani tebratib turibmiz mana e, shuni kelgusi avlodimiz bo'lmish mana bolalarimiz larimizga da o'ratyoirmiz uşaq küçə gəzib dayıb yurması üçün şular yaşlıqdan ş şu mehnatğa öyrətdiyatarmızlar. Xuda xeyirəsə şularım bizərin دوamçımız boladı. ş elimiz yurtumuzğa fayda istədigan insanı böyütüşləri əlbəttə öz məqsədimiz qalıb alıqanmız. Başqa həm yurtdaşlarımıza da şunday mehnatdan daramad qalıb gün görüb yaşaşını diləq qalaman. Mən Cüce tavuk bakışta hazır yol koyuva atırmız, bir iki kalamallarımız var, Şetnama bir şatnama, bir kelişken aldı, eserleri koyup, böyle şuralarda ballar koyup, böyle ürünü atır, kelkisi de Kudakalese, gözümüzden şunun teşkil kılamız diyen ümitimiz var. Bunun ardından Kudakalese şükümüne cahil saldık, tavuk kanalası o atırmız, dövereklerini zaborla atırmız, şu akşam bir maşin atırmız, iki balanı üyelendirdim. Toy kalıp kelin aldım. İkinci balaga yani tam bir emanet kalamız yani, ümitimiz var kelgisi de niyetimiz. Kıza kalese. farzandlari ulg'ayib yoniga kirgach otaxon to'rayev dehqon xo'jaligiga yaqin hududdan 3 gektar yerni ijaraga oldi nihollar oralig'ini 8 metrdan qilib eng sara mevali daraxt ko'chatlarini o'tqazdi farzandlari va umr yo'ldoshi 2 nafar kelini bilan birgalikda bog' uchun mo'ljallangan yerni chimlardan ajriq tomirlaridan tozaladi nihollar orasiga poliz va sabzavot ekinlarini ekishdi birinchi yil garchi yaxshi hosil olishmasa da har holda yomon bo'lmadi ro'zg'ori ancha baquvvatlashdi muhimi yerning ko'rki ochildi otaxon bog'bonning bog'ida o'nlab navdagi olmalar nashvati nok anjir va olxo'riyu shaftolilar shoxlari mevasini ko'tarolmay bog'boniga ta'zim qilayotganday otaxon bog'bon to'rayevning tajribasi qishloq yoshlariga ibrat uning bog'idan havaskor bog'bon yoshlarning qadami uzilmaydi Olma olmayu olcha gilos olxo'ri va shaftolilarning erta pishar o'rtaki va kech pishar navlari hosilidan har yili mo'l ko'l daromad topayotgan oila a'zolari ertagi kartoshkani bozorga olib chiqishganida hali ayrim tomorqachilar birinchi chopiqni boshlagan edilar otaxon bog'bon esa 1 tonnadan ziyod ertagi kartoshkani yig'ib olib o'rniga takroriy ekinni ekib qo'ydi xonadonning dehqonchilikdan tashqari o'z chorvasi parrandasi ham bor ro'zajon opa nevaralari bilan 80-100 ta xonaki tovuq 10-15 ta kurkalarni parvarishlaydi har kuni 2-3 marta tovuq kataklaridan nevaralari bilan tuxum yig'ib oladi iste'moldan ortgani bozorni obod qiladi oilada otaxon bog'bon bilan ro'zajon opaning o'rni ham hurmati ham baland kelinlari o'g'illari nevaralari hamma o'z ishini maromida bajarishadi oila daromadi qanchalik ortib borgani sari otaxon bog'bon bilan ro'zajon opaning ham orzu havaslari ko'paydi ketma ket ta to'y qilishdi ikki qizni uzatib ikki kelin tushirdi jajji nevaralar ham ularning hayotiga zinat bag'ishlab turgan halol mehnat insonni har qanday vaziyatda ulug'lashini yaxshi anglashdi Biz turmush qurib hayot boshlaganimizga o'ttiz yil bo'ldi shundan buyog'ni ikki bola qiz tarbiyalab voyaga yetkazib oilali qilib ikki ming yettida bu yerga kelib shu yerda ish boshladik mana xudoga shukur oilamiz shuning orqasidan bolalarni ul'aytirib oilali etib xo'jalik suyrab elimizga yurtimizga xizmat qilib yashab kelyotirmiz ozikam foydamiz tekkanidan xursandmiz bizlar shu hamma narsadan pomtarбыз, bağda alma, üzüm, naşıdı həmən nəsədən azı kam yığıb yetişdirib dövlətə yetişdirib verib oturmuşuq. Bu tamamlanma ailəmizəm şundan xoş alışvirəb yaşayırıq. Bizim poqustan aqtımız var, qızlardan hər qəsi bittəsində işdə, bitəsi ikdə. Balalarımda hər qəsində ikitədən oğlu var. xudoga shukur kichkina nevaralarimiz yaqinda nima qildi ikkalasi teng tug'ilib teng o'sib kelyapti shu maqsadimiz shularni katta qilib elimizga bir yetuk inson qilib tarbiyalash xalqqa xizmat qilish bu o'zbek felining avlodlar tomirida gupurgani oila qadriyatlarning hayotiy talqini biz ijodiy guruhimiz bilan do'rmanlik otaxon bog'bon to'rayev xonadonida bo'lganimizda halol mehnat qadrini ulug'lab ulg'ayayotgan jajji nevaralari farzandlari kamolidan ko'ksi baland oddiy o'ta kamtar fidoi va mehnatkash insonlar borligi uchun ham hayot naqadar zavqli ekanligini his etdik